Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana biz kun kech bo'lishiga qaramasdan Qarshi shahrida joylashgan Gazablok sexidamiz akalar. Mana Gazablok sexi. Mana bu yerda o'zi katta partiyada yuklar ishlab chiqarilyapti. Hozir mana ichkaridan mutaxassislarimizdan kelyapti. Apparatcha bo'lsa ham intervyu olamiz akalar. Mana bu sement, qum, Stres toping, stres qilamiz. Lekin ichida katta mahsulot. Birinchi o'qishga shakalar bo'lsa kerak, adashmasam. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Keling. Doston aka, yaxshimisiz? Rahmat. Bu Gazablokda afzalliklari to'g'risida bizning obunachilarimizga bir ma'lumot berib o'tsangiz agar. Afzalliklari aka, bu Rossiya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilyapti bu Gazablogimiz. Issiq sovuqlarni ushlab beradi. Asosiy agar yaxshilab sifatli kачествоsi issiq sovuqni ushlab beradi. Shovqinlarni o'tkazmaslik asosida. Allergiya chaqirmaydi, Allergiya chaqirmaydi. Eng asosiysi allergiya chaqirmaydi. Yozda kunlari salqin bo'ladi, qishda kunlari issiq havolarni ushlab beradi. Ko'rib turganingizdek, juda ham tekis yonlari. Adashmasam buni aka boyagida shkaturka shuvoqlar qilib yotish shart emas, aka? Yo'q, shart emas. Bu nima? Bundan bug' chiqib turibdi aka bu. Bug' chiqqani bu bugungi ish faoliyatimiz tugadi. Bu ish faoliyatimiz tugagani hisobiga issiqligi shuning uchun bug' chiqyapti hozir. Bu taqla jarayoniga yetib keldi hozir. Bugun ish jarayonimiz tugadida, mana bu yerda chiqqan bugungi mahsulotlarimiz endi upakovka qilishga tayyorlanyapti. Bu aka qanday ishlab chiqariladi? Birinchi nima? Ishlab chiqarishlari asosiy suv, sement, qum, o'zini ximikatlari bor, shular solinadi. Qashqadaryo bo'ylab aka yetkazib berish Qashqadaryo bo'ylab imkon qadar yetkazib beramiz. Kelishilgan narxlar asosida. Aziz obunachilar, aytish yoddan chiqib ketdi. Bu hozir seximiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida joylashgan. Agar O'zbekiston bo'ylab ham dogovor to'g'ri kelsa, misol uchun narxlar to'g'ri keladigan bo'lsa, bemalol chiqarib berish ekan. Mana bu nima edi aka bu? Katta sushilka. Bu yerdan quyilib sushilkaga ketadi, ha? Bu yerda apparatimizga quyiladida, qolipi bilan qolipni sushilkaga tiqiladi. Quritish maqsadida. Texnologiyalar barcha talablarga, so'nggi talablarga javob beradigan holatda ishlab chiqarilayotgan bu. Bu qanday uskuna bu? Bu uskunamiz arra deyiladi o'zbek tilida, reska rus tilida. Bu reskamiz hozir 20 ga 30 razmerda turibdi. Agar klientlarning zakasiga binoan 20 ga 10 ga 30, 15 ga 30, 25 ga 30 razmerda, har xil razmerda chiqarib beraveramiz. Standart razmerda kesib beramiz. Standart kesib beraveramiz. Ko'rib turganingizda hammasi o'sha jahonning eng so'nggi talablariga javob beradigan standartlarda bajariladi. Qo'l mehnati ishlatilmaydi.